Nechi pulsan oldingiz, aka? 6000. Ko'rsating, qani bir. Mehr etsa bo'ladi, buni qarangizlar. 6000 ko'ki. Obunachilar, assalomu alaykum. Aka, Assalomu alaykum. qandaysiz? Yaxshi, zo'r, aka. Nechi pulsan oldingiz, aka? 6000. Ko'rsating, qani bir. Mehr etsa bo'ladi, buni qarangizlar. 6000 ko'ki. Aka, ishonyapsizmi mana shu narsaga, akajon? Shoshmang, shoshmang, sizga ham bitta sovg'a beraman. Shoshmang, shoshmang. Shoshmang. Qaniki? Bering, bitta naushnik bering. Ha, oldinroqda bo'lsa kerak. Bitta naushnik, aka. Bitta naushnik bering. Bering, bir telefon bo'lsa ham berib yuboring endi nasibasida endi, aka. Akajon. Tushdingizmi? Mayli. Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Zo'rmisiz? Mana shu telefon, mayli, sizga. Obunachilarimga ikki og'iz gapiring, aka. Rahmat. Qayerdasiz? Men Andijon, aka. Mana akamiz 6000 dollar yutdi mana hozir. Pulli Ikki bo'lsin, kishi aka. 3000dan mana. Bir hafta oldin iPhone yutib olganda mana bu kishi. Mana ko'ryapsizlarmi, do'stlar, akamiz mana. Telefon Ming bor, ming bor uzr, ming bor uzr. Salomingizni yo'llang mana. Hamma O'zbekiston. Naushnik ham ko'ring bitta. O'ynanglar. Yutinglar, xudo xohlasa biz ham o'ynaymiz. Aka, uzr, moshin kelib qoldi-da. Gap yo'q. Salomat bo'lingizlar. Hammaga omad tilayman. Mana akamiz ham, bo'lasiz. mana akamiz O'ynanglar. moshin bilan chiqib qoldilar. Bu kishi. Bering, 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 bitta naushnik bering. Salomat bo'ling, aka, omad, omad. Mana земляк ingiz ham ko'rib qoldi. Hammaga omad, o'ynanglar, yutinglar. Mana, ko'rdilaringizmi? Shitir, qolgani bekor. Hammaga omad tilayman. Gazini bosing, do'stim. Siz ham qarab o'tirmang. Layk, kommentariy, qolgani bekor.